Assalomu alaykum. Men turli xil gazlamalardan o'yinchoqlar yasashga qiziqqan. Mana bu sakkizoyoq kichkina qizlar uchun sumkasiga ilib oladigan o'yinchoq. Mana bu mana bu cheburashka, quvnoq cheburashka qo'lida salom bersa ham bo'ladi. Bu qo'g'irchoqlarimiz zumrad va qimmat ertagi asosida tayyorlanyapti. Bu quvnoq ayiqcha kichkina oshib qolgan materiallardan tayyorlangan ayiqcha. Mana bu bo'ri. Mana bu bo'rimiz bo'g'irsoq ertagidan olingan ertak olingan ertakdan o'yinchoq. Mana bu mishig'imizni birinchi qog'ozga chizib, keyin materialga chizib tayyorlab olamiz. Mana biz hozir uni chizib olamiz. Mana uni chizib ham oldik. Endi materialni qo'yib olamiz. Ikki buklab. Endi buni qo'yamiz. Chizib olamiz. Buni xohlagan mitti ikkalaringizga tayyorlab berishingiz mumkin.